Assalomu alaykum, Choro House obunachilari. Mana bu sigirimiz 7 bo'g'oz, xudo xolasi, mana shu bir oy ichida tug'ib qoladigan bo'g'oz sigirimiz mana. Adashmasam birinchi qoringa edi. Mana bunimizga bizga 26 million so'ralyapti mana shunga. 26 million kelishadigan joyi bor. Mana shu molimizga. Mana bu molimizga bu boshqacha mana bunimizga mana a'zo bunachilarimizga mana. Mana bu ham uje yelin solishni boshlagan mana. Yelinini ko'rsatib o'tamiz, ortiqcha yelini ham bor ekan. Mana bu molimizni mana korobkalarini ko'rasizlar, tepalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu molimizni 30 million kami bor. Mana shu molimizni 30 million kami bor. Mana bu molimizni 27 million kami bor. Mana bu yetuv bo'g'oz qatori bu. Yetuv bo'g'oz mollarimizda 27 million kami bor mana. Aziz obunachilarimizga obuna bo'lmagan bo'lsalar obuna bo'lishini so'rayman. Mana. Mana bu molimizda 27 million kami bor. Mana bu molimizda bulardan ham yetuv oldiroqadi, xudo xolasa. Mana. Mana ostoyani ko'rsatib o'tamiz ana. Yelilarini ko'rsatamiz. Mana. Mana bu molimizda 26 million kami bor. Mana aziz obunachilarimizga yoqqan molingizni tanlab kelasizlar, kelishtirib beraman. Mana bu molimiz sotildi. Bu yetuv bo'g'oz bu ham. Bu ham yotgan buzoqcha mana bu molimizani. Bular sotildi. 27 milliondan adashmasam 27 milliondan sotildi. Ertaga olib ketishadi. Mana bu molimiz juda ham yetuv, mana shu 2-3 kun ichida tug'adi. Mana osti solganda mana ko'rasizlar aziz obunachilarimizga bu molimizga 32 so'ralyapti. Kelishtirib beriladigan joyi bor mana. Kelishamiz. Bo'ybastlari katta endi anchagina yirik mol, baholasa uyaltirmasdan 35 ta 40 ta sutga olasizlar. Mana aziz obunachilarimiz yetib oshu. Balki bugun tug'ar, shu 2 kun ichida tug'adi, xudo xolasa. Mana bu yoqda sog'ilayotgan molimiz. Mana. Hozir yetuv bo'g'ozlarni oldik, sog'inini sutini etishyapti fermada. Kelib ko'rib sinab olar ekansizlar. Kelib sinab olasizlar. Mana bu buni bolasi. Mana bu molimiz ham yo, bunimiz sog'in, bu ham sog'in. Mana bu molimiz ham mana sog'in. Yoqqanini nechinchi qorin nechta sut beryapti hammasini kelib sutini shotda ko'rib sinab olasizlar. Aziz obunachilarimiz, mana bunimiz ham sog'in sigir bu. Mana. Mana bu bolalari buni. Mana bu ham sog'in sigir mana. Yo'mi bolasi mana. Mana bularimiz ham mana sog'in sigirlar. Sutini tepasida sinab ko'rib o'zingizlar necha sutni qo'sh, tishini ochib bemalol tekshirib olasizlar aziz obunachilarimiz. Ertaga kunduz kuni xudo xolasa ko'chaga olib chiqib aylantirib mana bunda ham mana sog'in sigir bu ham. Aylantirib ko'rsatib o'tamiz. Mana oldidan qaraganda mollarimiz ko'p, juda ko'p. Mana bu arzonchi variant sigirlarimiz mana. Keyin mana shved ham bor, shved so'raganlarga shvedimiz bo'g'oz faqat mana. Hali tug'ishiga bor buni. Mana bularimiz ham mana bo'g'oz. Bunimiz ham tug'ishiga bor hali. Bular 8 oyga borgan bo'g'ozlar bular. Shunga yoqqanini kelib tepasida ko'rib tanlab narxini kelishtirib olasizlar. Mana bilan toza birinchi qorin. O'zi birinchi qorin, birinchi qorin bo'lib kelib tug'ilib shu yerda bo'g'oz bo'lgan. Bu hali tug'magan birinchi qorin molimiz. Mana ham yotganimiz ham adashmasam shunaqa birinchi qorin edi. Mana aziz obunachilarimiz yoqqanini kelasizlar tepasida ko'rib savdolashib narxini chiqaramiz. Mana mana shu molimizda mana ko'rsatdim. Mana shu molimizda bu yoqqa qaratib hammasi arzonchi sigirlar. Tepasida kelishamiz narxini. Mana bu yoqda o'ziga qarab narxlari bu ham 8 oyga borgan bo'g'oz. Adashmasam bu shovsiga o'xshaydi bu.
Mana amimiz ham shu 8 oyga borgan bo'g'oz molimiz mana. Mana, mana amim mana endi yelin savatdi. Biz 8 oydan o'tgan bo'g'ozlar. Mana molimiz ham mana ko'rib qo'yinglar aziz obunachilarimiz. Bu ham 8 oyga borgan bo'g'oz. Ha, bular 8 oydan o'tdi bu mollarimiz. Ha, 8 oydan o'tgan bo'g'oz. Arzonchi mollarimiz nech pulda nech pulgacha? Aka, shuni aytolmadim, shu arzonchi mollar. Xullas 22 milliondan 20 milliondan to 26 milliongacha shu arzonchi mana yotgan mollarimiz shunaqa. Endi mana bu qatorimiz qimmat mollar o'ziga qarab biz so'rayotgan 32 million so'rayapmiz. Kelishadigan joy bor. Mana bu nemis ha mana bu. Haqiqiy nemis. Mana haqiqiy mana nemis mollarga. Ikkinchi qorimi? Ikkinchi qorim. Nemis. Ikkinchi qorim. Mana bunimiz ha. Bu gallar. Bu gallar ha bu. Mana chistli gallan parodali mana molimiz. Mana hali yana soat 8 oydan o'tgan bog'oz. Mana bunimizchi. Bu galishdan. Bu galishdan. Mana molimizni qaranglar mana bo'y baslar. Bular qimmat mollar. Mana shu ko'rsatgan gallandan buyog'i 32 dan so'ralayotgan mollar. Tepasida yana savdolashasizlar o'zingizlar mana. Mana turishini qarang. Mana bir xil aytadi Ronaldo deb. Xuddi shunaqa. Mana oyoqlarini ochib, hamma yog'i yeb, ichish, tan joni, sog'lig'i hamma narsa joyida. Endi mana bunimizni yotib, mayli turg'izmaymiz-a, bu ham xuddi shunga o'xshagan katta mol bunimiz ham mana. Katta mol. Bu sement tanlaga kelamiz. Bu nechinchi qor? Ikkinchisi. Ikkinchi qorning bog'i nechim so'rayapti dedilar buni? 30 million so'm kami bor. Buchi shohli. 24 million kami bor. Mana arzon chimental so'rayotgan ishqbozlar uchun necha oylik bo'g'oz aka bu? Uchi 7 oylik bo'g'oz sutiy ham bor. 7 oylik bo'g'oz sutiy ham bor. Ha, hali endi sutachib qotgan ekan. Mana bunimizni mana. Qani cho, tur. Mana bunimizni necha oylik bo'g'oz? 8 oylik bo'g'oz. Mana. Simentalli tozasi. Mana 8 oylik bo'g'oz narxi nech bo'lyapti? 26 milyon so'm kami bor. Mana. Toza simental. Mana qani orqalarini ko'r. Mana. Tepalariga ko'rsam mana tachka bo'yapti mol. 20 nech bo'ldi? 26 milyon so'm kami bor. Mana ma'muniyda 25 milyon buni adashdim. 25 milyon. 25 milyon so'm kami bor. Kelishadigan joyi tepasida. Kelib qiziqqan molinglarni xohlaganinglar mana tepasida ko'rsatib o'tamiz. Tepasida kelib talashib menga ayniqsa mana bunisi yoqdi. Odamlar kelyapti, shuna kelyapti, narxini masalan 30 million desa qimmat chiqib ketyapti. Savdo qilish kerak. Talashib o'tish kerak. Mana mana shu hozir sotilgan ikkita molimizni ham 30 million so'mdan so'raldi. Mana 20 mana mana shu mol. I bu yoyona degani ona bola. Ona bola, unisi mana bo'g'oz. Bolasi erkaga, erkak. Mana hozir nech bilan bo'ldi barakasi bilan? Ularchi dastavka ichida 27.5 28 dan bo'ldi. 28 million so'm dastavkasi ichida bo'ldi mana shu ikkala o'ldi. Lekin biz so'ragan 30 million so'mdan so'raldi, 28 million dastavkasi bilan. Modinga dastavka ham 1 million da. Ha, maksimum 27.5 dan aylandi, bizda? 27 dan aylandi. 27 dan aylandi. Yo'q, yo'q. Lekin mana bu mol vabshe dahshat. Mana to'g'risi tepasidan ko'rsatib o'tamiz. Mana Xudo xolasi gallarni tozasi mana shu molni olgan odam kam bo'lmaydi. Xudo xolasi hamma mol olganda ham barakasini bersin, lekin mana u lishni o'ziga shu mol juda yoqadi. Mana aziz obunachilar, kelinglar tepasida savdolashamiz. 32 million so'ralgan bilan 32 millionga sotiladi degani emas, savdosi tepasida pishadi. Yoqqanini tanlab olasizlar, mollarimiz ko'p. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar.